madaniyat va san'at bu ikki tushuncha bir biri -bir bilan chambarchas bog'liq san'atdan madaniyat yuksalsa madaniyatdan san'at kuch oladi quvvatga to'ladi buni teran anglagan xalqimiz bu ikki chashmadan doimo bahramand bo'lishga intiladi so'nggi yillar mamlakatimiz madaniy hayoti va o'zbek san'atida tarixiy voqealar yangiliklar ko'p bo'ldi soha xodimlarining mashaqqatli mehnatini har tomonlama rag'batlantirish ularning jamiyat hayotidagi o'rni va nufuzini oshirish borasida ham katta ishlar qilinmoqda ayniqsa mamlakatimizda o'n beshinchi aprel sanasi madaniyat va san'at xodimlari kuni etib belgilangani bu yo'ldagi yangi qadam bo'ldi sana munosabati bilan bo'lib o'tgan tadbirlarga e'tiboringizni qaratamiz i san'at u eng avvalo hissiyotlarimiz bilan bog'liq madaniyat esa ma'naviyatdan darak inson qalbiga oliyjanob fazilatlar ezguliklarni singdirib jamiyatni birlashtirish taraqqiy ettirish vatanni dunyoga tanitishda madaniyat san'atning o'rni beqiyosdir san'atni sevgan inson buyuk ishlarga qodir o'n beshinchi aprel dunyoning ko'plab davlatlarida xalqaro madaniyat kuni sifatida nishonlanadi mana endi o'zbekistonda ham ushbu sana madaniyat va san'at xodimlari kuni etib belgilandi shu o'rinda so'nggi yillarda soha rivojiga qaratilgan qator qonun farmon qarorlar qabul qilinib keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidlash lozim umuman olganda sohada yangi uyg'onish davri boshlandi keyingi besh yillikda san'at va madaniyat sohasida misli ko'rilmagan <laughs> islohotlar amalga oshirildi shaxsan prezidentimizni san'at va madaniyatga bo'lgan mehrlari e'tiborlari ushbu sohani qayta oyoqqa turg'izdi deb ayta olaman eng avvalo maqom san'atini tiklanishi baxshichilik san'atini rivojlantirish va madaniyat va san'at sohasida ta'lim sohasini rivojlantirish qaytadan isloh qilish shu bilan birga mana bahor ansamblini qayta tashkil etilishi va sohadagi keng ko'lamli islohotlar ya'ni qariyb bir ellik yil -il, mobaynida e'tibor berilmagan moddiy texnik bazani mustahkamlash bu madaniyat va san'at sohasini oyoqqa turg'izdi va shuni alohida ta'kidlashim lozimki madaniyat va san'at sohasi vakillarini moddiy va ma'naviy qo'llab quvvatlash borasida ham tizimli islohotlar amalga oshirildi shu jumladan soha vakillarini oyliklari oshirildi mana shuni o'zi ham bir necha yillardan beri yechimini kutib yotgan masala edi ya'ni so'nib borayotgan umidlar Ə, qayta uyg'ondi qayta shakllandi o'n beshinchi aprel madaniyat va san'at xodimlari kuni deb belgilanganligi prezidentimizni gəl, yana bir mana shu soha vakillariga bo'lgan juda katta e'tiborlari bo'ldi buni ijodkor sifatida ayta olamanki chunki biz yillar mobaynida ijodkorlar mana shu kunni kutardik biz buni orzu qilib kutardik butun respublikadagi ijodkorlarni mana shu armonlari orzulari ushaldi o'n beshinchi aprel bugun respublikamizda nafaqat san'at va madaniyat xodimlari kuni balki san'atsevar xalqimiz uchun ham bugun e, bayramga aylanib ketdi bugun butun respublikamizni barcha hududlarida chekka chekka hududlarida e, sayllar tashkil qilindi konsertlar tashkil qilindi tomoshalar tashkil qilindi juda katta nishonlandi buni xalqimiz xalq halk bayrami sifatida qabul e, qildi va shu bilan birga muhtaram prezidentimizni bugungi ushbu soha vakillariga tabriklari yana bizga kuch g'ayrat bag'ishladi barcha ijodkorlarni bugun ko'zlarida quvonch barcha san'at vakillari bugun quvonch yoshlari bilan bu kunni qarshi olishdi shuning uchun ham prezidentimizni bizga yo'llagan tabriklarida yana bir karra san'at sohasi vakillari madaniyat sohasi vakillarini yana bir karra bu sohaga bu ijodga shijoatini uyg'otdi yana bir karra ilhom bag'ishladi deb ayta olaman ijodkorlar san'atkorlar doimiy ijodda xalq xizmatida bo'lib bu qadar qadr topmagan bugun shunday zamonda yashayapmizki haqiqiy mehnat qilayotgan odam xalq uchun vatan uchun xizmat qilayotgan odam tom ma'noda qadr topyapti shu ma'noda ayta olamanki bugun o'zbekistondagi barcha san'at va madaniyat vakillari ham qadr topdi va buning uchun barcha mana shu oxirgi yillarda bo'layotgan mislsiz islohotlar uchun va bugungi bayram uchun barcha ijodkorlar san'atkorlar madaniyat xodimlari nomidan va shaxsan o'zimni nomimdan muhtaram prezidentimizga chuqur minnatdorchilik izhor etaman va boshimiz yerga tekkuncha barcha ijodkorlar ta'zimdamiz madaniyat sohasiga bo'lgan yuksak e'tibor namunasi madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bugun sohada mehnat qilayotgan 250 nafarga yaqin xodimlarga topshirildi joylardagi tantanali taqdirlash marosimlarida ta'kidlanganidek bunday e'tirof yo'nalishda faoliyat olib borayotgan har bir xodimning qaddini ko'tarib ularga kuch ma'naviy ozuqa beradi avvalambor prezidentimizga katta rahmat chunki bu katta e'tibor san'atga e'tibor birinchidan bu tarixiy voqea raqs san'atiga beriladigan umuman san'atga beriladigan e'tibor juda ham kuchli o'shaning uh, uchun man, mani aynan shu quvontiradi um, chunki biz ham mana faqat o'tirmasdan bizni uh, ustozlarimizni uh, maktablarini raqslarini mana aynan shu yoshlarga uh, taqdim etib ularni o'rgatib um, mana shularni ustozlarimiz ishini davom ettirishimiz albatta bu juda ham katta baxt va biz uchun katta faxr desam bo'ladi albatta de insonni ko'nglini ko'taradigan qanoot bag'ishlaydigan g'ayratiga g'ayrat qo'shadigan bu e'tirof davlatimiz mana madaniyat vazirligi tarafidan bizni kamtarona mehnatlarimizga e'tirof berildi mana shunday birinchilardan bo'lib ta'sis etilgan ko'krak nishoniga munosib topilganimizda judayam xursand bo'ldim xalqlar do'stligi saroyi mehmonlarni milliy zamonaviy turli millatga xos liboslardagi ko'rgazmali chiqishlar bilan qarshi oldi soha vakillari uchun davlatimiz rahbarining tabrigi o'qib eshittirildi unda ta'kidlanganidek bugungi kunda yangi o'zbekiston qiyofasini shakllantirish o'z oldimizga qo'ygan buyuk maqsad 3 renessans poydevorini yaratishdi. siz hurmatli ijodkor ziyolilarimiz hal qiluvchi kuch sifatida maydonga chiqayotganingizni el yurtimiz yaxshi biladi va yuksak qadrlaydi prezidentimizni tabriklari bo'ldi so'z ojiz nima uchun deng qarang qisqa paytda man mə maqom markazi maqom instituti undan keyin mana hozir botir ist, ist, zokirov nomidagi estrada institutini ochilishi va shu bilan birgalikda e, e, mana hozir bo'layotgan dastonchilik katta festivallari lazgi festivallari aytiladiki ma'naviy dunyo bor joyda rivojlanish bo'ladi adabiyotda fanda san'atda ma'naviyat bor joyda boshqa hamma sohalar ma'naviyat bor joyda insonlarni o'rtasida tinchlik bo'ladi ma'naviyatli insonlarni ichida bor joyda har doim mehr muhabbat sadoqat bo'ladi pianinochilarimiz bo'lami skrippkockachilarimiz yoki o'zimizni e, vokal san'ati bo'ladimi hammasi laureat bo'lyapti bilasizmi bu o'zidan o'zi bo'layotgani yo'q e, bizni butun xalqimiz hammasi talant lekin ularni olib chiqish uchun prezidentimizni shu darajada qilayotgan harakatlari orqali bo'lyapti chunki shunchalik e'tibor bo'lyapti muhtaram prezidentimiz tabrik jo'natdilar bugun bayramga biz xursandmiz yuragimizdagi armonlarimizga yetdik va bu davom etadi albatta muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich baxshichilikka ahamiyat berdi hozir baxshi tepada finalda nimaga muhtaram prezidentimiz bunga qaror chiqardi baxshini kimligini ko'rsatib qo'ydi necha ming yil asr nari yog'idagi oqni dardni o'zbekni ohini dardini olib kelib qo'ydi bu yoqqa undan keyin maqomga ahamiyat berdila maqomda man o'zim yetmish to'rtinchi yildan beri ishlayman tadbirga borsak bir kun qolganda abduhoshim aka maqomga javob maqom chiqmaydi dedi ikki ming o'n yettinchi yil prezidentimiz maqomga qaror chiqardi hamma sohada endi opera baletdan tortib bu hamma xoreografiya bahor ansambli yana bahor mana yana bahor bo'lyapti qarang san'at madaniyatga bo'lgan hurmatni qarang bu bayram yurtimizda birinchi marta nishonlanishi bu albatta quvonchli kunda e, juda judayam endi qarang mana shunday yaxshi kunlarni bizga taqdim etgan muhtaram prezidentimiz shavkat e, miromonovichga e, o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz chunki biz ayniqsa bizni yoshi katta san'atkorlarga ko'kragiga shamol tegib qarang qaytadan sahnalarga chiqdik katta konsertlarda biz quvonch bilan kuch quvvat bilan e, mehnat qilib yuribmiz bu hammasi yurtimizni tinchligidan yurtimizni osoyishtaligidan osmonimiz musaffoligidan bo'layotgan o'zgarishlardan bugungi kunda milliy san'atimizning noyob turlari tiklanib yangi madaniyat san'at muassasalari faoliyati yo'lga qo'yildi ma'lumot o'rnida bugungi kunda yurtimizda yuzta muzey ellikta teatr to'qson bitta kinoteatrlar 72 ikkita konsert tashkiloti va 192 yuz madaniyat istirohat bog'lari madaniyat markazlarida xodimlar fidokorona xizmat qilayotganini aytish mumkin har bir millatni de... yuzi bu bittasi sport bo'lsa ikkinchisi albatta bu san'at san'atsiz hayot vaxshiydir degan bir ulug' bir olim inson aytgan bu so'znida shuning uchun yurtboshimiz buni juda ham yaxshi bilgan holatda bekorga mana shu 15. beshinchi aprelni madaniyat kuni deb e'lon qilmadilar chunki bu madaniyat qanchalik rivojlansa millat shunchalik rivojlanadi a bizni san'atimiz bizni madaniyatimiz man o'ylaymanki boshqa joyda biz topolmaymiz bunday madaniyatni bunday san'atni o'zgacha o'zgacha ko'rinishimiz o'zgacha hamma narsamiz o'zgacha shuning uchun ham yurtboshimizni birinchi eng asosiy urg'u bergan narsalari mana shu madaniyat va madaniyat yana bir marta madaniyat shu orqali insonlarni ko'ngliga kirib borish ma'naviyatiga xizmat qilish shu orqali odatda madaniyat xodimlari bayramda ham xizmat qilishadi chunki sohamiz shunaqa biz mamlakatni xalqini uni ma'naviyatini estetik ddini oshirishga uni eng yaxshi kunlarga xizmat qilishga odatlanganmiz shuning uchun çün, biz ilm xodimlari ham mana shu madaniyat san'atini o'rganayotgan ilm xodimlari uchun ham bugun o'ziga xos bayram zero mamlakatimizda katta o'zgarishlar bo'lyapti bu o'zgarishlarning bari san'at va madaniyatga ham daxldor chunki aynan san'at va madaniyat xodimlari mana shu o'zgarishlarni xalqqa yetkazishda o'ziga xos bir ma'naviy vazifani ham bajaramiz shu bugungi kunda o'tkazilayotgan turli xil tadbirlar bulardan ko'zlangan maqsad albatta yaxshilikka yo'naltirilgan va mana shu sohada xizmat qilayotgan xodimlarni bugun e'tirof etilayotgani bu ko'ngillarga huzur bag'ishlaydi zero san'at va madaniyat ma'naviyatimizning eng yorqin sahifalarini yaratuvchi bu insonlar va o'ylashimcha mana shu soha xodimlarni e'tirofi bu jamiyatdagi o'zgarishlardan darak va bu sohadagi o'zgarishlar o'z öz o'zidan mamlakatimiz xalq hayotida bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rsatadi tafakkur yolqinlari iste'dod uchqunlari ijod va izlanish samaralari yoshlik shijoati bilan uyg'unlashgan holda katta kuchni hosil qiladi imkoniyat va rag'bat esa uni harakatga keltiradi ki davlatimiz rahbarining farmoni bilan iqtidor iste'dod borasida benazir bo'lgan yoshlarimiz nihol davlat mukofoti bilan taqdirlanishdi e'tiborlisi ularning soni bu yil 30 nafarga yetdi bugun yurtimizda san'at va madaniyat xodimlarini chinakam bayrami bo'lyapti prezidentimizni shaxsan e'tiborlari yuksak bir e'tiroflari hammamizni xursand qildi kamiga ustiga ustak mana shunday yuksak mukofot nihol mukofoti bilan taqdirlandik va ularni tabriklari bizlarga o'qib eshittirilganida nutqlarda aytib o'tganlaridek har bir san'atkor uchinchi renessans poydevorini qo'yishda bizga asosiy tayanch bo'ladi deb ta'kidlab o'tib ketganlari bu biz uchun ajoyib bir motivatsiya o'rnida bo'ldi kelajakdagi yutuqlarimizda albatta bu o'z samarasini beradi ushbu mukofot bizlani rag'batlantirib va zimmamizga yanada katta mas'uliyat yukladi chunki davlatimiz tomonidan bizga juda yuksak ishonch bildirilgan va biz shu albatta shu ishonchni o'zimizni ijodiy salohiyatimiz bilan o'zimizni katta katta yutuqlarimiz bilan oqlashga harakat qilamiz mana nihol mukofotini qo'lga kiritdik mana shu yoshlarga bizaga shunchalik sharoit yaratib berdilar bizlar xudo xohlasa bundan oqilona foydalangan holda man o'zim xorazmlikman xorazm san'atini butun dunyoga kiritaman xudo xohlasa o'zimn qo'limdan kelgancha hissamni qo'shaman lazgi yuneskoga kiritildi bu ham bitta faxr biz uchun bugungi kun soha xodimlari uchun tom ma'noda munosib e'tirof faxriy yorliq diplom tashakkurnomalar ham egalariga yetkazildi mashaqqatli mehnatini har tomonlama rag'batlantirish ularning jamiyat hayotidagi o'rnini oshirishdan maqsad milliy madaniyatimiz hamda san'atimizni el yurtimizning qalbi va yuragini ifoda etadigan xalqaro mezonlarga javob beradigan sohaga aylantirish shunday qilib 15 aprel sanasi san'at ahlining iqtidoriga mos tarzda katta konsert dasturi bilan yuqori notalarda yakunlandi 曾。